Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Muhterem azizler, Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Taala'ya bir hesap hamd-ı sanalar, şükranlarımız. Rahmeten lil alemin Hazreti Resulümüz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ise salavat ve selamlarımız olsun. Hazreti Aişe-i Siddiqa radıyallahu anha anamız rivayet kılgan hadiste, hadis ikki bo'lakdan iborat: sahihlik va baxillik. Hadisning yarmi qisqagina bir matnda boshlab, keyin hayotiy bir bo'lgan voqeani, hikoyatni aytib beraman. Chunki buni o'qib, internet sahifalarida o'qib, meni o'zimga ham juda ta'sir qilganligi uchun kanalimiz a'zolari, yaqinlarimizga ham ushbu holat yuzasidan yetkazishlikni men inindim. Demek Hazreti Aişe-i Siddiqa radıyallahu anha anamız Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılınan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılınlar. Sahavat asli bir daraht. Sahavat darahtının tomirlari, onun asılları cennette. Onun şahları ise bu dünya hovlisiga demek yetib turadi. Qaysi bir inson shu sahovat daraxtining novdalaridan tutsa, albatta u insonni bu sahovat Allohning jannatiga olib keladi deb Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar. Demek azizlar, sahovat ne kadar hayırlı amal ekanligini biz tushunishimiz kerak. Eng avvalo Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo bizga qanchalik mehribon, qanchalik saxovatli zot. Rasulimiz Muhammad alayhi salatu vasallam o'zlariga biron bir mablag' kelsa, uni tarqatib joyiga yetkizmagungacha uxlamaganlar. Qolaversa mana bizlarga sahovat ko'rsatishlik uchun albatta katta bir boy badavlat bo'lishlik kerak emas. O'zida bori bilan ilinib, sahovatli bo'lib, yon atrofi, qo'ni qo'shnisi, mahalla ko'yi shunga muhtoj insonlarga sahovatli bo'lishlik ushbu hadisi sharifda o'rganganimizdek, u sahovat qilgan insonni jannatga olib keladi. Demak, sahovat daraxtini novdasidan tutgan inson, demek u birovlarga infoq va ehson qiladigan, muruvvat qiladigan ehson bo'ladi. Mana shunday muhsin inson bo'ladi. Zero Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo ehson qiluvchi bandalarini qilgan amallarining mukofotini zoya qilmaydi deb Qur'oni Karimda marhamati bor. Kelinglar endi asosiy ko'zlangan maqsadimiz aynan Rasulimiz Muhammad alayhi salomning shu hadisi shariflariga hayotiy bir kichikgina, jajjigina bir farzandning qalbiga joy bo'lgan sahovat haqida gaplashaylik. Maktablarning birida saboq olguvchi o'quvchilar darsni nihoyasiga yetay deb qolganda, o'quvchi bola bo'lganligi uchun tezroq tashqariga chiqishlik uchun dars tugasa-yu qo'ng'iroq chalinsa deb tashqariga chiqishlik uchun o'zini o'sha o'quv qurollarini, narsalarini yig'ishtirib, tayyorlanib, shaylanib o'tirishibdi. Daftar va kitoblarini, ruchkalarini popkalariga solgan. Qo'ng'iroq chalinishligi bilan ular eshik tomon, tashqari tomon otinib, mana shunday bir holatda chiqishlikka tayyor bo'lib o'tiribdi. Lekin o'sha bir sinf xonasida hamma bolalardan ajralib turgan bir Ali ismli bola esa xotirjam, shoshilmay o'tirardi. Qo'ng'iroq ham chalindi. Hamma birdaniga barobariga eshikka qarab qiyqiriqlar bilan, bolalarga xos
shoshilishlar bilan eshik tomon yugurishdi. Lekin bu Ali ismli bola joydan qimirlamay o'tirardi. Sekin orasida shoshilmasdan o'zini narsalarini yig'ishtira boshladi. Hamma bolalarning harakatiga qiziqib qarab turgan ustoz o'qituvchi ko'zining qiri bilan ularni qarab kuzatar. Shularning orasida birgina Alini xotirjam o'rnidan turishlikka harakat qilmayotganini ko'rib, bu e'tiborni tortdi. Shundan keyin ustoz "Ha Ali, uyinga ketmaysanmi?" degan savolni berdi. Bu Ali ismli yigit esa o'quvchi tengdoshlari, sinfdoshlari sinfdan chiqib bo'lmaguncha gapirmadi. Oxirgi o'quvchi eshikdan chiqishligi bilan "Ustoz, sizga aytadigan gapim bor," dedi. "Xo'sh, Ali, gapir. Nima gaping bor?" "Sinfdoshimiz Ahmad bor-ku, ustoz." "Ha-ha, Ahmadga nima bo'pti?" "Bilasizmi, ustoz, uning oilaviy sharoiti, oilaviy ahvollari yaxshi emas shekilli. Onasi uning popkasiga unchalik bir yegulik narsalar solib qo'ymayapti." "Xo'sh-xo'sh," ustoz so'radi. "Men shu sinfdoshim Ahmadga yordam bermoqchi edim. Lekin meni yordam berganini bilib qolsa, bu do'stim mendan xafa bo'lib qoladi. Shuning uchun har kuni bitta sizga shu shirin kulcha nonga yetadigan pulni sizga berib tursam, siz esa o'sha Ahmadga uni berib tursangiz bo'ladimi?" dedi. Ali cho'ntagidan bir hovuch tangalarni chiqarib, stolini ustiga qo'ydi. "Ustoz Nurxon aya, pullarga qo'lini uzatmadi, o'tirgan kursisiga o'tirib o'ylanib qoldi. Ali haqidagi o'zi bilgan barcha harakatlarini, barcha xulqi odoblarini xayolidan o'tkazdi. Aslini olganda Alining o'zining oilasi ham u qadar o'ziga to'q oiladan emas edi. Bu harakatchan, bu yoqimtoy o'quvchi naqadar go'zal niyatli va go'zal tushunchaga ega ekan. O'zi boy xonadan farzandi bo'lmasa ham, oilasi o'zi haligi ahvolda bo'lsa ham, shunga qaramasdan o'rtog'i uchun yordam bermoqchi. Uning ustiga yordam qilayotganligini boshqa birov ham, hatto o'sha yordam bermoqchi bo'lgan do'sti ham bilmasdan maxfiy yashirmoqchi bo'lyapti-ya. Xayolidan o'tkazib, "Shoshma Ali. Bilishimcha sizlarni o'zingizni oilangizning ahvoli ham u qadar yaxshi emas chamamda, to'g'rimi?" "To'g'ri, ustoz. Otam kundalik ishga chiqadi. Ko'pincha ish topilmaydi. Gohida bo'ladi, ammo men ham ishlab pul topyapman, ustoz," dedi. "Qayerda ishlayapsan?" "Shu kichkinagina shirin kulcha non sotyapman." Ustoz Nurxon aya o'tirib o'ylanib qoldi. Bu qadar yaxshilik rejasi uchun nimayam deya olardi hozir. Alining niyatini amalga oshirish qiyin edi, ammo Alining niyatidan qaytarish uchun ham biron bir chora kerak edi. Lekin buni shunday qilish kerakki, sevimli o'quvchisining ko'ngli ranjimasin, bir gaplashsan chora topilar, deb ustoz Nurxon aya bu bolaga, saxovatli bolaga, Ali bolaga qarab aytdiki, "Katta bo'lsang kim bo'lmoqchisan?" "Juda katta boy tadbirkor bo'laman, ustoz," dedi. "Nima uchun?" "Chunki odamlarning oralaridagi muhtoj odamlarga ko'p-ko'p yordam berishlik uchun tadbirkor boy bo'lishlikni niyat qilaman," dedi. "Juda yaxshi bo'lam." "Ali, to'g'ri. Hozir Ahmadning oilasidagi sharoiti yaxshi emas. Ammo
sizniki ham ularnikidan farqi yo'q menimcha. Bu ishga hozircha shoshmaganing ma'qul. Boy bo'lganingdan keyin yordam beraverasan. Bo'ladimi, bolam? Bu sahovat qalbiga joy olgan bu go'dak, bu Ali ismli o'quvchi esa ustozga qarab ustoz bo'lmaydi dedi. Hozir qilishim kerak. Nima uchun bo'lmas ekan? Ustoz 3 sababga ko'ra bo'lmaydi dedi. Birinchidan, bu pullar zotan meniki emas. Yaxshilik qilganim uchun Alloh meni odamlarga yoqimli qilib ko'rsatib qo'ygan. Shuning uchun odamlar ta'sirlanib mendan ko'proq sotayotgan bu kulcha nonni sotib oladilar. Shuning uchun kun bo'yi ishlaganlardan ko'ra ko'proq ham men savdo qilaman. Agar anavi mahallamizdagi Hasan amaki bor-ku, o'zi uyiga olib ketmasa ham bu kulcha nonni mendan olib kabutarlarga, qushlarga maydalab berib yegizib ehson qilib ketadi. Ikkinchidan, bilasiz, noda yoshligida yaxshiroq egiladi degan gap bor. Agar hozirdan yaxshilik qilishlikka o'rganmasam, katta bo'lganimda kech qolmaymanmi? Hozir bu ishni boy bo'lganimda qilaman desam, boy bo'lganimda ham yana ham boyroq bo'lganimda qilaman deb o'zimni ovutadigan bo'lib qolmaymanmi? Uchinchidan, eng muhimi, men katta bo'lganimda boy tadbirkor bo'lmoqchiman. Vaqtida tijoratga sarmoya tikkanlar hech qachon katta ish bilarmon bo'la olmaydilar. Ustoz Nurxon aya Alini zo'r hayajon bilan tinglar, o'zini buyuk odamning ro'parasida turgandek his qila boshladi. Shu bolam Ali oxirgi gap bergan o'chinsini tushuna olmay qoldimda Ali, tushuntiraman ustoz. Hozir u qadar boy bo'lmaganim uchun bir kunda bitta kulcha nonni puliga yarasha ehson qila olaman xolos. Bundan ortig'ini qila olmayman. Alloh esa jannatni kuchi yetganicha yaxshilik qilganlarga beradi. Hozir kuchim shunchalik ekanligini hisobga olsak, jannatning narxi men uchun bir necha kulcha nonning narxichalikdir xolos. Agar men niyatimga yetmasdan, boy bo'la olmasdan, tadbirkor bo'la olmasdan o'lib ketsam, bir necha o'sha kulcha nonlarning narxi bilan jannatga kirib olgan bo'laman ustoz. Bundan ham foydaliroq ishga sarmoya kiritish mumkinmi ustoz dedi. Bu gaplarni eshitar ekan ustoz Nurxon ayaning ko'zlari yoshga to'lib, bolaga bildirmasdan unga ishora qilib ketishlikka ruxsat berdi. Uni tashqariga kuzatib qo'ydi. Muhtaram azizlar, mana shu bo'lgan voqea, har birimiz uchun saxovatli bo'lishlik, saxovat qilishlik uchun katta bir boy tadbirkor bo'lishligimiz shart emas, balki boricha bir burda non bo'lsa ham, ozgina sarmoya bo'lsa ham, bu saxovatimiz, bu ehsonimiz inshaalloh Hazrati Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, saxovat bir daraxt, uning asli tomiri jannatda, novdalari bu hayotimizda. Saxovat daraxtining novdasidan, shoxidan ushlasak, inshaalloh u bizni Allohning mukofoti, biz mu'min musulmon bandalari uchun tayyorlab qo'ygan jannat ne'matlariga olib kirishligini Robbimiz Alloh taolo barchalarga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.